klasiko. Ronaldo Messi'nin davri o'tmishda. Lekin sen doimo yangilanasan, oddiy tur o'yini bo'lsang ham ajib mundial finaliga teng kelasan. Yilda 2 bora kutamiz seni. Yilda 2 bora kelasan yonib. İspan zaminida olovisini kuyar futbol ahli baridan tonib. Madrid Kataloniya azaliy raqib maydonga saflanar kamarin taqib, Real vajohatga to'lar bu kunda Barsa libosidan olovlar oqib. Qirollik klubi peshqadam bugun, ammo Barsa uchun buning farqi yo'q. Xavi qo'l ostida to'plandi qo'shin, eski ishonch qaytdi, tamom ko'ngil to'q. Qimmatga tushadi bu kecha do'stlar, narxi 3 ochkodir bitta xatoning. Auba Adama bu yangi sinov, nigohi xotirjam Carlo Otani. Mashhur Bernabeu yana to'ladi, vujudga keltirib shakl quyunni. Karim yo'q deysizmi? Anchi biladi yutib olishni da mumtoz o'yinni. Kim yengar, ne bo'lar? Yaxshisi bugun keling taxminlarni chetga suraylik. Jangchiga aylanib 90 daqiqa El Clasico'ni birga ko'raylik. Ey olam ahlini ikkiga bo'lgan mumtoz klassiko, sevamiz seni.